Sevara. Erishib bo'lmaydigan baxtga, orzuga yetisholmay qiynalar qalbing, yuraging. Ishonib bo'lmaydigan senday bir qizga, qanday men yo'liqdim xafaman taqdirdan. Axir bor edi-ku, yo'q emasdi-ku, meni chindan sevgan nozga bir qizaloq. O'z-o'zimga savol, o'z-o'zimdan javob qidirarman, najot istayman endi man. Bo'ldi xato, katta xato, yo'qdir davo. Поехали! Qadimga davo. Tohir Sodiqov, Sevara Nazarxon. Qani endi bilmasam edim men seni, hozir mendan baxtliroq inson bo'lmasdi. Ayirding meni, judo qilding borimdan. Qanday seni sevdim, xafaman o'zimdan. Такой приятный. Yolg'izlik qiynaydi, hech kim yo'qlamaydi, hatto eslab do'sting ham qilmas qo'ng'iroq. O'z-o'zingga savol, o'z-o'zingdan javob qidirarsan, najot istaysan, izlaysan. Bo'ldi xato, katta xato, yo'qdir davo. Dardimga davo. Прелесть. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, o'lganingizga balla. Alaykum assalom. Qalaysiz? Yaxshi. Endi Tanishtiring o'zingizni. Shohruz Azimov, yoshim 22 da, Toshkentdan. Men o'yladim yoshingiz 15 mi? Qayerda o'qiysiz? Bir ovozingiz. Konservatoriya huzuridagi Botir Zokirov nomidagi Milliy estrada institutida 4-bosqich talabasiman. Надо же. Juda jiddiy bo'ldi, естественный такой. Молодец. Siz rosa hayajonladingiz. Это прям чувствовалось. Немного, да. Очень переживал. Очень сильно. Прям слышала сердце, как твое там вот. Lekin bu tembrda boshlaganida, ana pripevini torta olmaydi deb yomon ana qilib yuragim o'ynab ketdi. Yo'q, Lekin boshqacha chiqar ekan bu ovoz bilan. необычно. Да, вообще boshqa. Слушайте, давайте qaysidir Nimani aytishni bilasiz? kvintet, kvartet. Rahmatli do'stingiz bo'lardi. Yuriy Shatunov. Ha, Bitta aytsak bo'ladimi birga? mayli. Bajon Свидания ночь. boshlang. Я не знаю, что сказать тебе при встрече. Не могу найти хотя бы пары слов. А недолгий вечер, а недолгий вечер скоро станет ночью темною без снов. Вместе. А недолгий вечер, а недолгий вечер скоро станет ночью без снов. Неважно. И снова седая ночь. Тональности ошиблись. Ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны. Но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя. Ни одному совсем, совсем ничему. Да.